Viloyat ichki ishlar boshqarmasi otaliqqa olgan Andijon shahridagi 4-son kasb hunar maktabi o'quvchilari, Oltinko'l tumanining Qipchoq mahallasi yoshlari hamda ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyi o'quvchilarining yurtsevarlik hislari oshirildi. Chunki Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadida tashkillashtirilgan tadbir yoshlarni mardu maydonlikka chorladi. Tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadi xodimlarining chiqishlari soha xodimlarga bo'lgan havasni, el xizmatiga kirishish ishtiyoqini oshirib yubordi. Ayniqsa jangovar qurollar, maxsus texnikalarning namoyishi tomoshabinlarda juda katta taassurot qoldirdi. Ichki ishlar sohasining moddiy texnik bazasi bilan yaqindan tanishish imkoni berilganlarda kelgusida shu qurollarni xuddi akalari singari tinchlik, xalqimiz farovonligi yo'lida ishlatish maqsadi paydo bo'ldi. Sportning sambo hamda qo'l jangi, pichoqdan himoyalanish va boshqa usullar bo'yicha havola qilingan chiqishlar yoshlar hayratini oshirdi. Tomirlarda mardlik, azmu qat'iyat qaynayotgan o'g'lonlar namoyish etgan harbiy sport mashg'ulotlari o'quvchilarni jismoniy faollikka qiziqtirishi bilan e'tiborli edi. Qolaversa, ochiq eshiklar kunining tomoshabinlari bunday kuch tuzilmalar tinchligimiz, osoyishtaligimizning qalqoni ekanidan iftixor tuyishdi. Shuningdek, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining boshqa sohaviy xizmatlari tomonidan namoyish etilgan maxsus texnikalar hamda xizmat itlarining ko'rgazmali chiqishlari tadbir mazmunini yanada boyitdi.